Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan karbon kislotalar mavzusida gaplashamiz. Karbon kislotalar tarkibida karboksil guruh tutadi, ya'ni karbonil va gidroksil guruhni umumlashtirilgan holati, demak, karboksil guruh deb nomlanar ekan. Aldegidlardan farqli jihati, demak, karbonil guruh OH-ga bog'lanadi, vodorodga emas. Va uglerodni bitta bo'sh valentligiga, demak, har xil uglevodorod radikallari kelishi mumkin. Karbon kislotalar tarkibida shu yerda karboksil guruh to'rt holatini gaplashib ketaylik. Gibridlanishi, demak, uglerodda sp2 bo'ladi, kislorodimiz ham qo'shma bilan bog'langani sp2 va oddiy bog'lar orqali bog'langani sp3 bo'ladi gibridlanishi. Xo'p, karbon kislotalarining bir qancha klassifikatsiyasi bor. Biz uni, demak, o'zimizga sal moslashtiramiz. Karboksil guruh soniga ko'ra bir asosli, ikki asosli va ko'p asosli turlarga bo'linadi. Bir asoslida, demak, karboksil guruh bitta, masalan, sirka kislotasi. Ikki asoslida, demak, ikkita karboksil guruh bo'ladi. Misol uchun, malon kislota yoki hammamizga tanish bo'lgan oksalat kislotani ham misol qilib olsak bo'ladi. Mana mana bitta yozib qo'yaman. Mana mana bunda ko'rinishda bo'lsa, demak, oksalat kislota bo'ladi. Oksalat yoki bo'lmasam shavillat kislota ham deb ataladi. Ko'p asosligiga, masalan, limon kislotasini misol qilib keltiryapmiz. Demak, tarkibida 3ta uglerod bo'ladi va 3ta karboksil guruh. Ikkinchi uglerodga ham OH guruhi ham bog'langan. Tarkibida, demak, gidroksid guruh tutgan, ya'ni qo'shimcha gidroksid guruh tutgan karbon kislotalarni oksikarbon kislotalar deb ham nomlanadi. Hozir limon kislotada bo'ldi, biz misol uchun karboksil guruh soniga qarab turibmiz. Gidroksid guruhini bo'lishi bu oksikarbon kislotaga ham misol bo'la olishini bildiradi. Xo'p, ikkinchi toifalanishi radikal tarkibiga ko'ra to'yingan yoki to'yinmagan bo'lishi mumkin. To'yingan hammamizga tanish, demak, tarkibida hech qanaqa qo'sh bog' yoki uch bog'lar bo'lmaydi, faqat oddiy bog'lar bo'ladi radikal tarkibida, masalan, propan kislota. Tarkibida 3 uglerodtan iborat. Shuning uchun ham buni propan deb aytamiz. Endi karboksil guruhdagi biz karboksil guruhni kislota deb nomlashimizga shundan asos bo'ladi. Bunisida esa e'tibor bersak, agar mana shu mam kislorodlari vodorod yo'q degan bo'lsak, propen bo'lardi yoki propilen. Biz endi buni tarkibida qo'shvot bo'lganligi uchun propen kislotasi deb aytarkanmiz yoki bo'lmasam buni ikkinchi nomi akril kislotasi deb ham aytiladi. Xo'p, shunga yana bitta misol olaylik. Agar to'rttali bo'lsa, masalan, karboksil guruh shundan qo'ysam, butan kislotasi bo'lardi. Agar qo'shboni mam joyiga qo'ysam, buten kislotasi bo'ladi. Endi bu yerda raqamlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Raqam qo'yganimizda 1, 2, 3, 4. Ya'ni buten 2 kislota nomlab qo'yamiz. Buten chiziqcha 2 kislotasi. Bu ham to'ymaganga misol bo'ladi. Buten 2 kislotani yana bitta nomi kraton kislotasi deb ham ataladi. Kraton kislota. Xo'p, menimcha misol yetarli. Xo'p, yana bitta holatimiz bor. Akril kislotada oldin test savollarida kelar edi. Metil akril degan. Xo'p, o'shani ham yozib ketaylik. Demak, bizda tayyor misol bor edi. Mana bu tepada turgan. Shuni chizibman. Xo'p. Xo'p, mana bunda qo'shib qo'ysak nima bo'lardi? Akril kislotasi bo'ladi. Endi shu yerda bitta vodorodni o'rniga mana bu metil radikalini kelishi orqali buni metil akril kislotasi deb ataymiz mana bu holatda. Daftaringizga yozib qo'yasizlar. Metil akril kislota. Yoki buni raqamlab aytadigan bo'lsak, demak, 2 metil propen kislotasi deb ham atalishi mumkin. Xo'p, keyingi toifalanish, demak, radikal zanjiriga ko'ra ochiq zanjirli yoki yopiq zanjirli bo'lishi mumkin. Demak, ochiq zanjirlida, demak, uglerod halqa hosil qilmaydi. Masalan, propan kislota misol qilib yozildi yoki buni propion kislota deb ham atashimiz mumkin. Yopiq zanjirli, ya'ni halqali, demak, karbon kislotaga aromatik karbon kislotalar misol bo'ladi. Hammamizga tanish bo'lgan benzoil kislota, demak, benzol halqaga bitta vodorod o'rniga karboksil guruh kelishidan hosil bo'ladi. Agar ikkita, demak, karboksil guruh kelsa,
Buni aromatik dikarbon kislota desak bo'ladi. Aromatik dikarbon kislotaning umumiy nomi fital. Endi bizda hozir karboksil guruhlarimiz bir-biriga nisbatan o'rta holatda turganligi uchun o'rta fital kislota bo'ldi. Agar shu yerda bir-biriga nisbatan meta holat bo'lsa, mana bu yerda turganda meta fital bo'lardi. Misol qilib bittasini chizib qo'yilik. Demak, mana bu holat bo'lsa M fital kislota bo'lar edi. Agar karboksil para holatda tursa, para fital yoki bo'lmasam T reftal deb ham atalishi mumkin. Xo'p, keyingi vakil mana bunisi 2 metil benzoy kislota, ya'ni bu yerda raqamlash karboksil guruh yaqin tomondan boshlandi. Mana bu birinchisi bo'lsa, bu ikkinchisi bo'ldi. 2 metil benzoy kislota yoki bo'lmasam O-toluil kislota. Toluil kislota desa to'g'ri bo'lar ekan. O'rta toluil kislotasi deb nomlanar ekan. Endi bu bizning hozirgi adabiyotlarimizda yo'q, lekin mana bu ikkalasi uchraydi. Shuni yaxshilab eslab qolishimiz kerak. Xo'p. Oksikarbon kislotalar boy etganimizdek, ya'ni tarkibida qo'shimcha gidroksid guruh tutgan karbon kislotalar ham bor. Demak, bu yerda agar biz buni karboksil guruhining o'rnida oddiy uglerod bilan vodorod kelgan holatda tasavvur qilsak, etanoloz bo'lardi, lekin karboksil guruh kelganligi uchun etanol kislotasi deb ataladi. Xo'p, keyingi moddamizda ikkinchi uglerodda gidroksid kelyapti, umumiy uglerodlar soni 3 ta, raqamlaganimizda 3 ta bo'ldi, demak propan. Endi qo'shimchasi ol bo'ladi, chunki bizda nima kelyapti? Gidroksid guruh kelyapti. Propanol 2 kislota. Yoki buni biz sud kislotasi deb ham atashimiz mumkin. Yana bitta misol, boya limon kislota misolida ko'rgan edik, yana olma kislotasi ham bor. Demak, dikarbon kislotaga misol bo'ladi, lekin tarkibida uglerodlar soni bu yerda 4 ta bo'ladi, limon kislotada 3 ta edi. Xo'p. Endi bugun biz sizlar bilan o'tadigan asosiy gaplashadigan mavzuyimiz bir asosli to'yingan karbon kislotalar to'g'risida bo'ladi. Umumiy formulasi radikal COH yoki CnH2NO2 ko'rinishda bo'lar ekan. Endi bu yerda radikalda birinchi bo'lib keladigan vakil bu yerda vodorodning o'zi bo'ladi. O'shanda buni biz chumoli kislotasi deb atar ekanmiz. Bu uni tarixiy nomlari hisoblanadi. Qizil rangda yozganimiz nega chumoli? Chunki dastlab olinishi chumolidan bo'lgan. Shuning hisobiga. Demak, agar buni sistematik nomenklaturada aytadigan bo'lsak, uglerodlar soniga qaraladi. Bu yerda bir dona uglerod turibdi, shuning uchun ham metan kislotasi deb aytilyapti. Keyingisi sirka kislota yoki etan kislota. Tarkibida 3 ta, demak, uglerod bo'lgani propion kislota yoki propan kislota. 4 ta bo'lsa moy kislota deyilar ekan yoki butan kislota. Shuni izomeri, demak, moy kislotada 4 ta uglerod bor edi. O'sha uglerodni bittasini radikal sifatida bu yoqqa oladigan bo'lsak, izomoy kislota bo'ladi yoki raqamlaganimizda karboksil guruh doim birinchi bo'lar ekan. O'shanda 2 da metil turibdi. 2 metil, demak, nima bo'ldi? Propan kislota bo'lar ekan. Shu yerda nomlashda yana bitta ko'rinish bor, ya'ni alfa, beta, gamma ko'rinishlari bor. Aytaylik, demak, karboksil guruh birinchisi bo'lsa, undan keyingi uglerodlarimiz, demak, alfa, beta, masalan, keyingisi bo'lsa gamma, keyingisi bo'lsa delta deb aytilar edi. Hozir bizning holatimizda alfa holatda turibdi. Demak, shu yerda alfa metil moy kislota desak ham bo'lar ekan. Izomoy kislotani alfa metil moy kislota desak ham bo'lar ekan. Xo'p, keyingisi demak, tarkibida 5 ta uglerod tutgan kislotamiz valerian kislota yoki buni pentan kislota deymiz. 7 ta bo'lsa kapron, 6 ta bo'lsa kapron kislota yoki geksan kislota deb aytilar ekan. Tarkibida jami, demak, bu yerda bitta metil bor, mana bu yerda 14, C15 bo'ldi. Mana umumiy formulasini yozamiz. C15. Demak, bu to'yingan bo'lsa H31 bo'ladi, radikalga nisbatan olinsa va COH umumiy formulasini yozdim. C15 H31 COH. Palmitin kislota deyiladi. Umumiy uglerodlar soni 15 dagi bitta bo'lganligi uchun geksadekan kislota deb aytilyapti. Stearin kislotada mana qaraylik, mana bu yerda 16 ta va mana bu yerda bitta bor. Qo'shsak 17 ta, C17. H35, ya'ni 17 ni 2 ga ko'paytirib 1 ga qo'shamiz.
o'shanda jami bizada 35 ta vodorod bo'ldi va karboksil guruh. Demak, buni biz stearin kislota yoki bo'lmasam umumiy uglerodlar 18 ta bo'lganligi uchun oktadekan kislota deb nomlar ekanmiz. Demak, bu nomlarning hammasini biz yodlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, izomeriyasi, izomeriya zanjir va sinflar aro demak, murakkab efirlar bilan bo'ladi. Xo'p, izomeriyani biz mana bu yerda ko'rib o'tdik. Ya'ni moy kislota bilan izomoy kislota mana birinchi izomeriyaga misol bo'ladi. Hozir sizlar bilan mana C5likni yozib chiqamiz. Xo'p, jami uglerod 5 ta bo'lishi kerak. Birinchisini oladigan bo'lsak, 1, 2, 3, 4, 5. Oxirida demak, karboksil guruh bo'lsa, pentan kislota deymiz. Pentan kislota. Xo'p, sistematik nomenklaturada nomlab ketsak qulayroq bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi 1, 2, 3, 4, 4 ta uglerod qildik. Xo'p, demak, radikalimizni mana mamasiga qo'ydik. O'shanda buni raqamlasak, mana birinchisi, bu ikkinchisi, bu 3, bu 4. O'shanda 2 metil butan kislota. 2 metil butan kislota. Qisqartirib yozaman. Xo'p, uchinchisi 1, 2, 3, 4. Xo'p, biz radikalni mana mamasiga qo'ydik. O'shanda 2 metil, 2 emas, endi bu uchinchisi bo'ladi, endi bu 3 metil bo'ladi. Raqamlaganimizda 1, 2, 3, 4. 3 metil butan kislota bo'ldi. Xo'p, 4-tinchisi. Xo'p, 4-tinchisiga olganimiz bilan yangi modda hosil bo'lmaydi, shuning uchun zanjir yana qisqaradi. 3 ta bo'ldi. Xo'p, demak, mana bunda ko'rinishda oladigan bo'lsak, xo'p, 2, 2 dimetil propan kislota bo'ldi. Yoki bo'lmasam, shuni neopentan kislota desak ham bo'lar ekan. Neopentan kislota deb ham nomlash mumkin ekan. Demak, izomerlar soni jami 4 xil chiqdi. Hozir o'zingizlarga vazifa, videoni pauzaga qo'yasizlar, C6H12O2 ni, demak, izomerlarini yozib ko'ringlar. Xo'p, C6H12O2 ni izomerlarini biz tayyor yozib oldik. Bu yerda nomlab chiqsak, demak, birinchisi geksan kislota bo'ldi, hech qanaqa tarmoq bermagani. Ikkinchisi demak, bitta zanjirga uglerod sonimiz kamaydi, ya'ni 5 ta bo'ldi. Bittasini radikal sifatida oldik. Raqamlaganimizda mana bundan kelayotgan bo'lsa, 1, 2, 3, 4, 5. Agar buni alfa, beta, gamma, delta deydigan bo'lsak, hozir bizada hozir shu holati gamma metil asosiy zanjirimiz 5 ta bo'lsa, valerian kislota deb atalardi. Bunaqa nomenklaturani ham boya aytib o'tdik. Xo'p, keyingisi shu uglerod radikalini keyingisiga olib o'tdik. O'shanda 3 metil pentan kislota bo'ldi yoki bo'lmasam buni nima deymiz? Beta metil, demak, valerian kislota bo'ladi. Undan keyingi vakilimiz, demak, metilimiz eng yaqiniga keldi, karboksil guruhining eng yaqiniga keldi. O'shanda bu bizda 2 metil pentan kislota yoki bo'lmasam alfa metil valerian kislota deb atadik. Xo'p, endi zanjir yana ham qisqaradi. O'shanda uglerod soni 4 ta bo'lsa, demak, bitta uglerodda 2 ta metil radikali kelsa, o'shanda 3 3 dimetil butan kislota. Undan keyingisi shuni ikkinchisiga olib o'tdik. 2 2 dimetil butan kislota bo'ldi va 2 ta har xil uglerodga qo'yganimizda 2 3 dimetil butan kislota bo'ldi. O'shanda jami, demak, izomerlar soni 7 ta chiqdi. Xo'p, olinishiga to'xtalamiz. Demak, birinchi olinish usuli birlamchi spirtlarni oksidlaganimizda aldegid hosil bo'ladi. Aldegidlarni keyinchalik yana oksidlansa, karbon kislotaga aylanadi. Misol uchun etanol olamiz. Etanol oksidlansa, demak, sirka aldegid va uni yana bitta oksidlansa, demak, sirka kislotasi hosil bo'lar ekan. Ikkinchi olinish usuli murakkab efirlarni gidrolizlab, xo'p, gidrolizlaganimizda faqatgina suvli gidroliz inobatga olinadi. Agar ishqoli gidroliz qilsak, karbon kislotani tuzlari hosil bo'lib qoladi. Xo'p, demak, bu yerda suv qo'shganimizda sulfat kislota ishtirokida boradi reaksiyamiz. O'shanda bizda karbon kislota va spirt hosil bo'lar ekan. Misol tariqasida, demak, etil atsetatni oldik. Mana mana bitta o'qiladi. Demak, birinchi radikalimiz mana mana aytilyapti, etil, keyin kislota qoldig'i aytilyapti, atsetat. Suv qo'shildi, demak, vodorod plus ishtirokida, ya'ni sulfat kislota ishtirokida. O'shanda bizda sirka kislota olinyapti va etanol olindi.
Xo'p, bu ikinci asosiy olinish usuli bo'ldi. Uchinchisi, demak, karbon kislotalarini natriyli tuzlariga yoki tuzlariga umumiy qilib aytadigan bo'lsak, sulfat kislota qo'shib olinar ekan. O'shanda vodorod bilan natriy o'zini joyini almashsa, bizada natriy sulfat tuzi va karbon kislota hosil bo'ladi. Va reaksiyani tenglashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu demak olinishi bo'ldi. Kimyoviy xossalari. Kimyoviy xossalarni ikki xilga bo'lib olish mumkin. Anorganik kislotalar bilan o'xshash bo'lgan xossalar bor. Faqat organik kislotalar uchun xos bo'lgan xossalar bor. Xo'p, umumiy xossalarni, ya'ni anorganik kislota bilan o'xshash bo'lgan xossalarni aytadigan bo'lsak, birinchisi ular metallar bilan ta'sirlashadi. Ya'ni natriy metalli bilan ta'sirlashsa, natriy atsetat va vodorod ajralib chiqyapti. Reaksiyani tenglashtirib qo'ydik. Xo'p, ikkinchi xossasi ishqorlar bilan ta'sirlashadi. Bunda ham tuz bilan suv hosil bo'lar ekan. Uchinchi xossasi, demak, oksidlar bilan ta'sirlashishi mumkin. Magniy atsetat va suv hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtirib qo'yilishi kerak bu yerda ham. Xo'p, faqat organik kislotalar uchun xos bo'lgan reaksiyalar, demak, birinchisi faqat chumoli kislotasi uchun xos bo'lgan reaksiya. Bu yerda e'tibor bersangiz, chumoli kislotada aldegid guruhiga ham o'xshaydi. Karboksil guruhi borligi uchun karbon kislotaga ham o'xshaydi. Shuning uchun u kumush oksidni ammiakdagi eritmasi bilan reaksiyaga kirishar ekan. Bu yerda chumoli kislotamizda oksidlanish darajasi, demak, plus 2 holat bo'ladi va bu yerda bu plus 4 holatgacha oksidlanmoqda. O'shanda kumush ajralib chiqar ekan va suv ajralib chiqar ekan. Xo'p, bu tepada ko'rgan birinchi reaksiyamiz faqat chumoli kislotaga xos bo'ldi. Sirka kislota yoki undan yuqori kislotalarimiz bunday reaksiyani bermaydi. Xo'p, ikkinchi reaksiyamiz, demak, murakkab efirlar hosil qilishi, ya'ni spirtlar bilan eterifikatsiya reaksiyasiga kirishib, demak, sulfat kislota ishtirokida murakkab efir hosil qilar ekan. Mana sirka kislotani olamiz, bu yoqdan etanol olamiz. O'shanda bu yoqda kislota tarkibidan gidroksid guruh, spirt tarkibidan vodorod chiqib ketar ekan, bitta suvni hosil qilib va o'rniga, demak, radikal kelar ekan. O'shanda bizda etil atsetat hosil bo'ladi. Bu murakkab efir va suv ajralib chiqadi. Uchinchi reaksiyamiz, demak, kislotalar quyosh nuri ta'sirida xlor bilan reaksiyaga kirishadi. Bunda vodorod xlor bilan joy almashadi. Radikal tarkibidagisi bo'ldi. Karboksil guruhidagi vodorod hech qanaqa o'zgarishga uchramaydi. Bitta xlor ta'sir ettirilsa, demak, xlor sirka hosil bo'ldi. Yana xlor qo'shiladigan bo'lsa, dixlor sirka, xlor soni ko'payibdi, vodorod soni kamayibdi. Uchinchi bosqichda esa xlorimizdan uchta bo'ldi, shuning uchun ham trixlor sirka kislota deb atalar ekan. Shu yerda bitta narsa aytib ketish kerak, kislotalik xossasi shu yo'nalishda ortib boradi. Kislotalik ortib boradi. Ya'ni qancha galogen ko'proq bo'lsa, kislotaning xususiyati shunchalik yuqori bo'lar ekan. Xo'p, keyingi 4-chi xossamiz, ya'ni glitserin bilan yuqori, demak, karbon kislotalar, misol uchun stearin kislota olinibdi. O'zaro eterifikatsiya reaksiyasiga kirishganida yog'larni hosil qilar ekan. Xo'p, bu yoqda, demak, hosil bo'lgan yog'imiz stearin trigliseridi yoki bo'lmasam tristearin deb ham ataladi. Bu agregat holati bo'yicha qattiq yog' hisoblanadi. Nega? Chunki bu yerda olinayotgan radikalimiz to'yingan bo'lganligi uchun to'yingan radikallar, demak, bizda qattiq yog'ni berar ekan. Agar shu yerda biz boshqa to'yinmagan radikal oladigan bo'lsak, masalan C17H33 yoki H31 bo'ladigan bo'lsa, bularning tarkibida qo'shbog' bo'ladi va hosil bo'ladigan ma'lum yog'imiz suyuq agregat holatga ega bo'ladi. Xo'p, demak, karbon kislotalaridan etilishi mumkin bo'lgan demak, ma'lumotlar shu, qisqachasi. Qolganini yana kitobdan o'zimiz o'qib mustahkamlab olamiz.